Yomg'ir qorda ko'chada urinib, ovqat qilayotganlarga borki, do'stlar, oshxona mebeldi. Vasha sudagi narxga topib berdim. Bunaqasini ko'rmagansiz. Eniga 240, bo'yi do'stlar 2 metr, rossiyskiy laminatdan yasalganlarda 1 million 800 ming so'mdan do'stlar bo'lsa xalqqa bo'lsin deyapti. Xohlasangiz bunisini 1 million 800 ming so'mga oling, xohlasangiz bunisini 1 million 800 ming so'm. Do'stlar, biz 1 metr yoki pagona metrini aldab sizni chalg'itganimiz yo'q. Mana shu turish haqida gaplashyapmiz. 1 million 800 ming so'mdan tanlab olaverasiz. Bunisi ham 1 million 800, bunisi ham 1 million 800. Xohlasangiz do'stlar, qoraga maloshnikda kombinatsiya qilingani bor. Bunisi ham 1 million 800 ming so'm, 240 ga 2 metr bo'yi bo'ladi. Eng qizig'i do'stlar, bunisini bitta ko'ring, mochir edi. Hozirgi kunda trend o'lyapti. Bunisini ham 1 million 800 ming so'mga berib yuboramiz. Kichikroqqa kerak, dumda yashayman deydiganlarga 120 ga 2 ligi bor do'stlar. 900 ming so'm. 1 million bering, 100 ming so'm qaytarib ham berishar ekan. Bu tomonda ham mebellar turibdi. Xudo xolasa dehqonning oldiga yetib keldim do'stlar. Endi xudo xolasa bemalol oshxona mebelni olib, ovqatingizni maza qilib uyda issiqini pishirsangiz bo'laverar ekan. Videoda oxirigacha tomosha qiling. Har xil razmerlar bor. Undan tashqari do'stlar, zakazga yasalganlari ham bor ekan. Ularni ham bir qator ko'rib chiqamiz. Abdulazizdan to'liq ma'lumot olamiz. Charchamasdan. Ishlaringiz yaxshimi? Pagonometr bas yoki 1 metr bas telefon qilgandan keyin biz pagonometr demaymiz, to'g'rimi? Mana shu turishini 1 million 800 ming so'mga berasiz. 1 million 800 ming so'm, 2 ko'rakqa balandligi 2 metrlik. Materiallar rossiyskiy laminatda. Gap yo'q, zo'r. Agar menga misol mo'ykasini o'rnatib bering, mo'ykasi ichida bo'lsin desa, nech pul qilib berasiz unisini? Mo'ykasini puli qo'shilib qoladi o'zi. Mo'ykani puli qo'shilib qoladi, atak mebelni puliga boshqa pul qo'shmaysiz. Aka shunaqa. Necha xil razmerda bor o'zi, xudo xolasa batta. Aka 2 ko'rakligimiz katta deyotganlar 2 metrliklarimiz bor. 2 metrlik. 2 metr, balandligi ham 2 metr. Narxlari aka 1,5 million so'mdan qilib beramiz aka. 1,5 million. Ha. Gap yo'q. PVX-kromka, korpusi ham PVX-kromka, oshxona hammasiniki bor. Bu dazmolda bosilmagan do'stlar, apparatda bosilgan PVX bo'ladi. Gap yo'q, zo'r. Ularda stolishnisasi ham do'stlar, xudo xolasa ancha xizmatini qilaveradigan bo'ladi. 2 metrga 2 metr aka balandligi. 1 million 500 ming so'm. 1 million 500 ming so'm aka. Batta seryoz gapiryapsizmi? Ha, aka narxi o'zgarmaydi. Qilishsa bo'ladi aka. Nima arzonmi? O'zimiz qilamiz aka. O'zing qilasizlar. Qoyil. Bu ham 240ligimiz, ha? Xolasa bunisini tanlab olsin, bu ham 1 million 800 ming. Puli bir xil aka hammasida. Rangida farqi bor aka. Do'stlar, xudo xolasa kattasi va ko'p. Bu nechaga necha? 1,5 metrlik aka. Rasa domni balkoniga tushadigan. Buni nech pul qilib berasiz? Aka, buni obunachilaringizga 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. Tomlari ham zavodsiz aka. Buni materialni o'g'irlab kelmaganmisiz yo o'zi haqiqatda shunaqa agar o'zi qiladigan odam arzon sotadimi? O'zimiz qilamiz aka. O'zlaring qilasizlar. Gap yo'q. Do'stlar, rossiyskiy laminat, xo'p, 1,5 metr ekan do'stlar, bo'yi 2 metr. 1 million 200 ming so'm. 2 metrligi 1,5 million so'm. 240ligi 1 million 800 ming so'm. Shunaqa aka. Gap yo'q. Dastavkasini qanaqa qilamiz? Dastavkasini aka kelishilgan holatda qilamiz. Kelishilgan holatda qilib beriladi. Dastavkadan tashqari. Lekin xudo xolasa chiroyli qilib chiqarib beriladi. O'zimiz olib o'rnatib beramiz aka dastavkani. Gap yo'q, zo'r. Do'stlar, qaranglar, rangda kachestvasi juda ko'p. Xohlasalaring mokrisini olinglar. Mokrisi ham juda chiroyli ekan. Orqa tomonlarini ham qaranglar, chiroyli qilib peshgan ekan. Gap yo'q. Xohlasalaring menga kombinatsiya qilib ham mokri ham baloshnik qilib berdisalaring, bu ham rosa chiroyli so'plarni ham ko'rsalaring do'stlar, cho'tki qilib ishlatilgan. Vakuum yo'q mashallah. Gap yo'q. Oshiq-moshiqlari vakuumli mexanizmi ham do'stlar qo'lda qismaydigan, o'sha originalidan ishlatilgan 1 million 800 ming so'm do'stlar. Boru narx haqiqatda 2026-yilda xudo xolasa do'stlar hamma uyga oshxona mebel o'rnatib oladigan kunga yetib kelibdi shekilli. Kachestvalar juda ko'p. Hammasi rossiyskiy laminat, albatta. Rossiy laminat aka. Salishnisalari qancha xizmat qiladi? Yaxshisidan qo'yilgan xudo xolasa. Aka 3-4 yil xizmatini qiladi, xudo. Bemalol, gap yo'q. Bundan tashqari do'stlar, bu bitta joylari. Bu tomonda assortimenti yayib tashlashgan kelgan odamga do'stlar, xohlagan ko'rinishdagi tanlab olsalaring bo'ladi. Eng kichkinasi 120 ga 2 ligimiz do'stlar 900 ming so'mdan 240 ga 2 ligimiz 1 million 800 ming so'mgacha. Nari joy-joyini ham ko'rsataylik endi. Gap yo'q. Akalar qaranglar, bu o'zlarini joylari, nariyoq tomonda yana bitta joylari bor. Uni ham ko'raman deydigan bo'lsalar, kadr uzilmaydi. Hali birovda joyiga olib boryapsan, boshqa narsa demaydi. O'zini joyiga boradi do'stlar. Bunisimi aka? Gap yo'q. Bular qanaqa? Orqamizda kattalari ham bor ekan. Bularimiz aka 270liklarimiz. 270liklarimiz. Gap yo'q do'stlar, hozirgi kunda 230lik aka bunimiz. 4 metrga moslangan uylarga bemalol qo'ysalaring bo'ladi. Orqalari granitmi? Granit aka ularimiz gaz ichishga tushaveradi. Gap yo'q, zo'r. Hatta mo'ykani o'rnini tashlab ketilgan. Bu yoqqa mo'ykamiz tushadi aka. Gaz ichishimiz o'rnini betib. Gazga qo'yganmiz. Bu nech pul aka bu? Bularimiz aka 3 million 700 ming so'mdan qilib beryapmiz. 3 million 700 ming. Turishimi aka? Turishi aka. Pagonometr emas boshqa. Gap yo'q, plafon fason qimmat bo'lardi-da, noto'g'ri aytib olmadingmi aka? 5 million chiqarishyapti shekilli. Ramazon aka aksiya qilib beramiz. Ichida sushulkasi ham bormi buni? Sushulkasi ham bor aka. Akalar, sushulkasi ham ichida. Gap yo'q. Pastda mana suv tortadiganlar do'stlar, buni chiqarsam ne tortiladi?
Bag'i do'stlar bemalol tepasiga idish to'g'rani terib yesam ham bo'ladi. Tushilga demak ichida bo'ladi, orqasi granit bo'ladi. Tomlari ham 270 uzunligi bo'ladi. Tomlari zavodskoy do'stlar, stolishniца rossiyskiysidan bo'ladi. O'zi garantiyali tepasi plafon fason 3 million 700 ming so'm. Ya'ni mana shu barakasini olib beraylik. 3 million 700 ming so'mga telefon qilsa berasiz. Beramiz. Dastlabkasi kelishiladimi buni ham? Dastlabkidan tashqari aka bular. Dastlabkasining pulini qo'shib bersa, olib o'rnatib beramiz. Gap yo'q, zo'r. Bunimiz o'sha 240likdan. Bu 2 metrlik aka. Bu 2 metrlik tepasi, lekin plafon fasondagi. Bu necha 230lik aka. Bunimiz 2 million 700 ming so'mdan qilib beramiz aka. 2 million 700 ming so'm. Akalar, plafon fason 2 million 700 ming, orqalari granitli bo'lgan. Hech qanaqa gaz ishi tushadi aka bularga ham. Bemalol a? Mo'yka bu yoqqa Gaz bor, vitishkaga joy tashlab ketilgan, balki mo'ykangizni qo'yib olasiz do'stlar, tayyor xudo xolasa. Bu o'ta arzon, gap yo'q. Bu xuddi o'shani rangi boshqa. 240 lik. Gap yo'q, bu nechi pul? 3 million 200 ming so'm aka, buni ham shu shulkasi bonus bo'ladi. Buni ham sushulkasi bor. Olishmaydi do'stlar, ichida komplektda bo'ladi. Gap yo'q, zo'r. Endi aka menga qarang, mana qilib zakazga joyimni kelib o'lchab yasab bering deydigan bo'lsa, nechi puldan qilib berasiz? Aka bular 2 million 800 ming so'mdan vodiy bo'ladi, dastlabki ustanovkasi ichida bo'ladi. Dastlabkasi ustanovkasi ichida, addeniy pul olmaydi. O'zingiz borib o'rnatib berasiz. Aha. Ichida sushulkasi bo'ladi. Sushulkasi, mo'yka granti, mo'ykasi, qoshiqdoni ham ichida bo'ladi. ichida bo'ladi aka. Gap yo'q. Akalar shu gaz vichkasini olib bersa bo'ldi aka. Agar gaz vichkani olib kelib bering, mana shu ziflerdan qo'yib bering deydigan bo'lsa, narxiga 2 million so'm qo'shilib qoladi. 2 million so'm vichka bilan gazga qo'shilib qoladi. Qo'shilib qoladi. Atak do'stlar, bu high-tech fason ko'rganlaringda 3 etapli bo'ladi. Temalari ham neobычный qilib, asoflarni do'stlar boshqa ochiladigan qilib qilishgan. O'zlarini do'stlar vakuumli mexanizmlari bor. Gap yo'q. Bu ham juda chiroyli bo'lgan ekan. Qoyil, xudo xolasa buni bir pagonometrni 2 million 800 ming so'mdan o'zi necha puldan necha pulgacha zakazga yasab berasiz? Aka 1 million 800 ming so'mdan 5 million so'mga chiqadi. 1 million 800 ming so'mdan 5 million so'mgacha, ya'ni krashimli MDF'largacha qilib beraverasiz. Qilinadi aka. Muammo yo'q. Stolishnicalari ham 4 sm aka bu ishimiz. Ha, buniki 4. Ana shu mo'ykani bitta olsak bo'ladi, bitta ko'rsatib beraylik. Mana shunisiga e'tibor berasizlar do'stlar. Stolishnicani oldi ishkani bo'ladi do'stlar, lekin ichkarisi ikkiligi bo'ladi. 4 sm bo'ladigan bo'lsa, bu chiqmas ekan shekillikda bu. Agar turli bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, bu qalin bo'ladi. Mana tagigacha ko'rsalaring bo'ladi. Do'stlar, qalinidan qo'yilgan. Mana bu tomondan ko'rsak bo'ladi yonidan. Ko'ryapsiz-a? Mana shunisiga e'tibor berib berasizlar, chunki bu narsani o'zi ham do'stlar qimmat narsa hisoblanadi. Suv sinmaydi, chaqni chaqtaydigan bo'lsa tilinib ketmaydi. Taxtakashni o'rnida ishlatib yuborsangiz ham bo'laveradigan bo'ladi. Xo'p, video pastda akamizning nomerlarini joylab ketamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Rangdan muammo yo'q, xohlagan rangingizni, uyingizni, pardangizni, remontingizni, dizayningizni rangiga qarab turib bemalol moslab berishaveradi. Undan tashqari, meni joyim do'stlar, figurali qilib qurganman, uyda proyektli qilganman desiz, o'zlari borib, dizayn chiqarib, chiroyli qilib berishadi. Katalogda tanlagandan keyin yasab ham beraverasiz. Muammosi yo'q. Lekin boshida ko'rsatganimiz hammasi batta pagonometr yoki metrga bas turishini aytganmiz. Do'stlar, 1 million do'stlar 800 ming so'mdan bemalol olaverasizlar. Agar plafon fasondelari bo'ladigan bo'lsa, buni necha pul dedi? 2 million 700 ming so'm. 2 million 700 mingga 3 million 200 ming dediga plafon fasondagilar bo'ladi. Video pastda nomerlar bilan aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, inshaalloh chiroyli narxga berishadi, sog' bo'linglar.